Iymon. Allohning borligiga ishonishga qodirmisiz? Iymon va ilmiy dalillar. Har qanday inson fe'lida qandaydir mutlaq kuch, qodir kuch borligiga ishonch tuyg'usi mavjud. Bu aqlning samaralaridan biridir. Borliqqa nazar solinsa va koinotdagi narsalar sinchiklab o'rganilsa, barcha narsalar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaganining, balki ular bir yaratuvchi tomonidan yaratilganining guvohi bo'lamiz. Insoniyat tarixi va tafakkur taraqqiyoti tarixi diniy bo'lmagan manbalardan o'rganilsa ham, yaratuvchi kuchga bo'lgan e'tiqod o'sha yaratuvchining borligiga ko'rsatiladigan dalillardan oldin vujudga kirgani ayon bo'ladi. Umuman, diniy bilimlarga tayanmay turib yaratuvchiga nisbatan aqidaning paydo bo'lgan vaqtini aniqlash qiyin. Zero, hammadan qudratli hamda mangu barhayot zot haqidagi fikr va mushohada boshqa bilimlar qatori o'zimiz sezmagan holda paydo bo'ladi. Insonning Allohga bo'lgan e'tiqodi rivojlana borgan sari, Alloh payg'ambarlarini odamlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun da'vat etib, ularni mo'jizalar bilan qo'llab-quvvatladi. Mo'jiza insonning qudrati yetmaydigan odatdan tashqari amallar bo'lib, uni ko'rgandan so'nggina odamlar payg'ambarlarning Allohning haqiqiy elchilari ekanligiga ishonganlar. Islomda esa insonlarni Allohga ishontirish uchun aqlni ishga solish uslubi qo'llangan. Bu holat boshqa dinlarda uchramaydi. Qur'on oyatlari ham Allohga iymon keltirish uchun aqliy dalillarga suyanishga chaqirgan. Tabiiyki, qanday dalillar degan savol tug'iladi.